Bugun texnologiya shunchalik darajada rivojlandiki, hatto og'zingizdan chiqayotgan so'zlaringizni, duo bo'lsin, zikr bo'lsin, istig'for bo'lsin, hammasini siz uchun hisoblab boradigan uzuklar ham ixtiro qilindi. Qo'limdagi oddiy uzuk emas. Bu bir paytning o'zida tasbeh, sizga eslatuvchi va shuningdek telefoningizga ulab qo'ysangiz, kundalik zikr va duolaringizni, tasbehlaringizni hisoblab boradi. Qolaversa, namoz vaqtlarida vibratsiya beradi. Bundan tashqari suvga tushib ketsa ham hech narsa qilmaydi. Ya'ni suvga chidamli qilib ishlab chiqarilgan. Bundan tashqari yo'qotib qo'ysangiz, bemalol maxsus ilova orqali topib olsangiz ham bo'ladi. Quvvati o'zi bilan birgalikda 10 kunga yetar ekan. Demak, 10 kun davomida quvvatlantirmasdan bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Xarid qilishni istasangiz, quyidagi havola orqali ro'yxatdan o'ting. Tez orada operatorlar sizga aloqaga chiqishadi.